Ko'rib turibmiz, bu yaxshi narsa emas, ГАИ lar eldan kelsa xarob etadi. Bu avtomobilimiz Tracker 2 avtomobil bo'ladi. Hali toza mashinamiz, xudo xohlasa, metalni eng zo'ridan установка qilganmiz или qo'yilishlaridan bir qator ko'rsatib o'tamiz. Keling bu yana. Bismillahir rohmanir rohim. Bu avtomobilimizni ko'rib tursa, Euro 4 поколения ni eng so'nggisini qilganmiz. Metan bo'ladi. Qo'yilgan narsalarni birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Elektronikamiz Kunex Plus оборудование bo'ladi. Original оборудование, 2 yil garantiyasi bor, польский оборудование bo'ladi. Qo'shimchasini shu Stak kompaniyani W031 variantda скоростной спортивный injektorni eng so'nggisini qo'yib berganmiz. Simlarimizni gofralar bilan izolyatsiya etib, мощный etib o'tirib berganmiz. Reduktorimiz bilan заправочный durishini ko'rsa, kombinatsiya etib, конкретный qilib, аккуратный qilib qo'yib berganmiz, zavod bo'lib chiqqan. Reduktorimiz итальянский AT12 variantda, eng so'nggisi Evo variantda bo'ladi. Xudo xohlasa, конкретный etib berganmiz, ko'rib turibsizlar. Keyin qo'shimchasini bu avtomobilimizni зажигания sini surib berish uchun Panda variator qo'yib berganmiz. Bu elektronikamiz mashinamizni зажигания sini surib beradi, yurishlari конкретный benzinli bo'ladi. Negativ mashinamizni usti yuvilmagan, ko'rib tursan, keyingi safar sen uchun обязательно yuvib, videolarni joylashtirib beramiz. Bu avtomobilimiz bagaj qismiga o'tadigan bo'lsak, 3 dona bombani joylashtirib berganmiz. Ko'rib tursa, 30lik размер da bo'ladi. Uchisini ham конкретный qilib qo'yib berganmiz. Xudo xohlasa, bu balon bilan oyoq uchsa bo'ladi deb ejashib aytaman. 3 dona 30lik balonimiz bilan xudo xohlasa bu avtomobilimiz 200-250 km shahar ichida yuriydi. Конкретный bo'lib, законный bo'lib, дальний ga 350-400 ham yurib beradi. Ko'rib tursa, мощный etib заводской поставка lar bilan shaffof balon установка qilganmiz. Конкретно. Shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol chiqaverasizlar.